Endi ana şu yozgi olimpiyadada 2017 yil olimpiyadada ana şu estafetaga Yaponiya, Turkiya, Angliya, Amerika ve Jamayka jamoalari chiqishdi. Hammasi o'zini yurtidagi eng tez yuradigan odamlar. Ana shu Jamaykani jamoasida Usain Bolt bor. Shuni o'zi kim ikkinchi o'rinda oladi deyishlikka sabab bo'ladi. Tushundingizmi? İkinci orunda kim alışlığı hakkında gap getirdi, birinci orunda yap koydu hamma. Çünkü bu Usain Bolt. Assalomu alaykum, Moskva va Moskovsk oblastida yurgan musofir birodarlarimiz diqqatiga. Sizlarga 100% ishonchli bo'lgan registratsiya tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Quyidagi nomerlar orqali siz dokumentlaringizni bazadan chiqish yoki chiqmasligini ham bilib olishingiz mumkin va shu bilan birga deport va zapretingizni ham tekshirib olishingiz mumkin. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh chegirmalar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmatullahi ta'ala ve berekatuhu. Tazkiyatun nafs derslerden buradalar, sebeplerini kaim kılıçlik, manzilatını okuyatken edik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve huvellezî yursilu riyâhe buşran beyne yedey rahmeti. Hatta izâ akallet sahâben thikâlen suqnâhu li beledin meyyit. فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك يخرج الموتى لعلكم تذكرون. U Alloh shunday zotki o'z rahmatining oldidan xush xabar qilib shamollarni yuborar. Allohning rahmati bu yomg'ir. Yomg'irdan avval shamol keladi. Qachoniki ular vasmin bulutlarni ko'tarib kelgach biz uni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalarni chiqarurmiz. Alloh taolo o'lik shaharning ustiga yomg'irni yog'dirib, shu yomg'ir sabablik xilma-xil ko'katlarni mevalarni chiqarishligini aytibdi. Alloh azza va jalla biror narsani xohlasa, biror sababni qilishi shart emas. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Allah her nesige kadir. Yasin suresinde Allah Teala etkendik. İnnemâ amruhu izâ arâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun. Allah Teala bir nesini haklese şu nesige bol deydi boladı. Hiç kendi sebep gereği yok. Lekin Allah bu ayette ölü şehrini su yardımı da su sebeplik diriltiremiz de yaptı. Yani bandaları talim olsun. Maqsadi yetishlar uchun o'zlariga lozim bo'lgan sabablarni qilishsin. Demak, bug'doyni yoki ko'katni chiqishiga yomg'ir sabab bo'lyapti. Yomg'irni paydo bo'lishiga birodarlar, dengiz kerak, harorat kerak, quyosh kerak, osmonga ko'tarilishlik kerak, bu suvni bug'i to'planish kerak. Xullas, ancha narsalar biri ikkinchisiga sabab bo'ladi-da, bir narsa paydo bo'ladi. Agar Alloh taolo bug'doyni paydo qilishini xohlasa, bu sabablarga muhtoj emas. Hozir aytdik-ku. Bo'l desa bug'doy bo'ladi. Lekin Alloh taolo nimani xohladi? Sabablar bilan bo'lishligini. U inson har bitta ishni qilish uchun sababini qilish kerak. Bundan masalan, bir kishilam non yeyishligi uchun nima qiladi? Bug'doyni ekadi, yomg'irni kutadi, o'sishini kutadi, o'radi, tegirmonga boradi, un qiladi, tandirga yopadi. Shuncha sabab qilgandan keyin non yeydi. Alloh taologa bu narsalarda keragi yo'q sabablarni. Endi bitta oyatda fa anzalna bihil ma'a. Ana shu bulutdan yog'inni tushirdi, shu yomg'ir sabablik o'li yerni tiriltirdi dedi. Demek Alloh taolo sabab bilan qildi bir ishni. Ha Yosin surasida bo'lsa, Alloh taolo hech qanday sabab kerak emas, bo'l desa bo'ldi degan ma'no bo'lyapti. Qana qilib bir-biriga bog'laymiz mana shu ikkita ma'noni. Bu oyatlardagi ba harfi sababiya harfi deyiladi. Yerni tirilishi yomg'ir sababli bo'ladi. Daraxtlarning ko'katlanishligi suv sababli bo'ladi. Bulardagi aytilingan
va harfi sababiyat ma'nosini bildiradi. Endi nimani bildiradi bu? Sabab bilan, sabab bilan, sabab bilan. Mana shu sabablarni bo'lishligi Alloh taolo bu koinotni suyga qo'ygan qonuni bo'ladi. Ana onasi uchun mana onasi sabab, mana uchun ana onasi sabab. Bu qonunlar. Bir odam tug'ilishligi uchun palonchi palonchiga uylanish kerak. Bu odamni tug'ilishiga sabab. Hosil bo'lishligi uchun dehqon bu den yerga qadash kerak, bunga sabab. Birodarlar, har bitta narsaning sababi bo'ladi. Siz bilan bizi ummat sifatida yuksalishimizni ham sabablari bor. Bu ummatning avvali nimalarni mahkam ushlab, nimalarni qoyim qilgan bo'lsa, shuni qilamiz, yuksalamiz. Birodarlar, hatto Iso alayhissalomning onasi Maryam binti Imron homilador holatida qurigan xurmo daraxtining tanasiga suyanib o'tirar ekan, Alloh taolo aytdi: "Va xuddi ilayki bijid'in nahlati tusaqit alayki rutoban janiya." Mana shu qurib qolgan xurmoni shoxini silkitgin, senga undan yangi, ya'ni xurmoni yangi mevalari tushadi. Alloh taolo qodirmasmidi Iso alayhissalomning onasiga shundaylar bir muhayyo qilib qo'yishlikka bu xurmoni. Qodir edi. Lekin shu yerdan ta'lim beryaptiki, silkit deyapti. Undan tashqari bir homilador ayolni xurmoni silkitishgani qancha quvvati bor? Yana qurigan daraxt u. Qurigan daraxtni silkitdiyapti. Ya'ni sababini qildiyapti. Shuning uchun birodarlar, olma pish og'zimga tush deyish bu musulmon odamga yarashmaydi. Insonni maqsadiga olib boradigan 100% ishlaydigan sabab bo'lmaydi. Inson qilishi mumkin bo'lgan sabablardan hech qaysisi 100% natija bermaydi. 100% natijani kim beradi? Nima beradi? Allohning xohishi beradi. Pishoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, suv cho'ktirmaydi. Bular bor yo'g'i sabab. Birodarlar, aniq bilib olaylikki, agar biz yuksalishimiz uchun qilishimiz kerak bo'lgan sabablarni beparvo tashlab qo'ysak, suvni oqishiga qarab qo'yib qo'yadigan bo'lsak, bu Alloh taoloni qo'ygan koinot ustidagi qonunlarga e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsak, albatta bu ishimiz uchun Alloh tomonidan bizga odob beriladi. Astagfirullah. Fa athabahumullohu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar xolidina fiha va zalika jazaul muhsinin. Bir insonni jannatga kirishligiga uni so'zlari va amallari sabab bo'ladi. Bir odamni do'zaxga kirishligiga uning so'zlari va amallari sabab bo'ladi. Ular sabab. Agar Alloh xohlasa, yana jannatga kirasiz. Sababingiz ham shunaqa bo'lmay qolishi mumkin. Alloh taolo aytadi: "Bas shu gaplari sababli Alloh ularni ostidan daryolar oqib turadigan, ular abadiy yashaydigan jannatlar bilan mukofotlaydi." Demak, nimasi sababli? Aytgan so'zlari sababli. Boshqa oyatda: "Zalika jazainahum bima kafaru va hal nujazi illal kafur." Kofir bo'lganlari sababli ularni mana shu jazo bilan jazoladik. Kofir bo'lganligi sababli. Uni ham sababi bor, buni ham sababi bor. Birodarlar, biz mana shu koinot ustiga qo'yilgan qonunlarni bilsak, Alloh bilan muomala qilishimiz oson bo'ladi. Ana shu qoidalarga rioya qilsak, amal qilsak, hayotimiz osuda bo'ladi, hayotimiz saodatli bo'ladi. Ko'zlagan maqsadimizga osonlik bilan yetamiz. Buni bir misol bilan tushuntiramiz. Katta bir zavodni direktori aytayapti ishchilariga: "Mana bu qonunlar, tartiblar yangi, tartib yangi qonun. Kim mana shu qoidalarni, qonunlarni yil davomida bir marta buzmasa mukofot bor. Yil davomida bir marta kech qolmasa ishga, unga alohida mukofot bor. Yil davomida ishchilar o'zini normasini kamaytirmasdan bajarsa, unga ham alohida mukofot bor." Mana qoida aytildi. Endi bu direktor bilan, xo'jayin bilan qilinadigan muomala juda oson. Nima qilsangiz u sizdan rozi bo'ladi, nima qilsangiz norozi bo'ladi. Nima qilsangiz mukofot olasiz, nima qilsangiz jazo olasiz. Qonun bor. Qonunni bilsangiz, ishingiz tekis ketgandek zavodda. Bu koinotga qo'yilgan Allohning qonunlarini bilsangiz va unga amal qilsangiz, Alloh bilan bo'ladigan muomalangiz ham, birodarlar, tekis bo'ladi.
Bu yerda qarindosh, jiyani, urug'i degan gaplar bo'lmaydi. İş zavoddagi ishchilarda hammasini shansi bir xil bo'ladi. Nima sababli? Qonun qoida sababli. Agar shu qonun qoida bo'lmasa zavodda direktor nima qiladi? O'ziga qarashli odamlarni siylaydi. O'ziga qarashli bo'lmaganlarni nima qiladi? Chekiga suraveradi. Lekin Alloh bilan muomala qilishik oson. Nima uchun? Qonun bor. Shariat bor, din bor. Mana shu shariat degan qonun bilan, din degan qonun bilan yashasangiz, Alloh bilan muomalangiz tekiz bo'ladi. Mana shu dunyo maydonida, dunyo ishlarida peshqadam bo'lishlikka joriy qilib qo'yilgan sabablar bor. Shu sababni kim qilsa, Alloh shuni ko'taradi dunyo maydonida. Musulmon kofirligiga qaramaydi. Yana qaytarib aytaman. Dunyo ishlarida, dunyo maydonida yuksalish uchun qo'yilgan sabablar bor. Alloh taolaning qo'ygan sabablari. Kim shu sababni zo'r qilsa, Alloh shuni ko'taradi dunyo maydonida. U musulmonmi, kofirmi muhim emas. Tushunarli bo'ldimi? Mana IT sohasini olsangiz, mana 21. asrda eng peshqadam hunarlaridan. Hindlar birinchi o'rinda ekan. Nima uchun? Axir ular mushrik-ku. O molga sig'inadi. Nima uchun? Hozirgi biz aytayotgan qonunga rioya qildi-da. Texnologiya bo'ladimi, sport bo'ladimi, ilm far bo'ladimi? Agar qaysi millat, qaysi xalq vakillari shu sohada sabablarni zo'r qilsa, Alloh o'shularga berar ekan. Garchi ular musulmon bo'lmasa ham. Nabi sallallohu alayhi vasallamning hayoti siz bilan bizga ibrat. Mana u zot sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilganlarida 10 ga yaqin sabab qildilar. Xabarni maxfiy qildilar. Abu Bakr Siddiqning uyiga xabarni aytgani borganlarida kun issiq paytida chiqdilar, chunki kun issig'ida Makkada ham uyda o'tirar edi. Yuzini to'sib oldilar. Abu Bakrning uyiga kirib turib, qizlarni chiqaring, eshitib qolmasin dedilar. Hijrat qilinadigan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyasini minib Madina tomonga qarab, shimolga qarab yurmasdan janubga yurdilar. Bu ham bitta sabab edi. Chunki Quraysh istasi shu yoqdan istaydi-da, shimol tomonidan. G'orga chiqib o'tirdilar, lekin bularni bittasi ham foyda qilmadi. Chunki Qurayshning isqvorlari 100 ta tuya mukofotida har tomonga yurishdi-da, Rasulullohni yashirinib o'tirgan Savr g'origa ham chiqtishdi. Topib kelishdi. Har qancha qo'ydi haydab, Rasululloh mingan tuyani izini yopishga harakat qilmasin, baribir topib chiqishdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz g'orda o'tirar ekanlar, ular g'orda og'ziga kelishdi. Abu Bakr Siddiq ularni oyoqlarini ko'rib turdi va yig'ladi. Nimaga yig'layapsiz, ey Abu Bakr? Yo Rasululloh, hozir engishib oyog'ini tagiga qarasa, ko'rib qolishar edi. Shunda Rasululloh Robbisiga tavakkulni eng zo'rini qilgan, Robbisini qo'llashiga iymoni komil bo'lgan zot, "Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn Allohu salisuhuma" dedilar. Ey Abu Bakr, uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida nima deysiz? Qanday gumondasiz? Biz ikkitamiz o'tiribmiz, uchinchi sherigimiz Alloh deyapti. Qarang-da, aytdi-ku, sizni dunyoda ko'zlagan maqsadingizga olib boradigan, 100% sizni yutuqqa erishtiradigan sabab yo'q siz qiladigan. Sizni qilgan sababingiz 100% natija bermaydi. 100% natijani Allohning xohishi beradi. Lekin siz sababini qilishga ma'mursiz. Mana Rasululloh 10 ga yaqin sabab qilsalar ham baribir foyda qilmadi, o'shaga istab kelishdi. Endi Rasululloh g'orda o'tiribdilar, mushriklar gaplashib turishibdi. Rasululloh bilan Abu Bakr Siddiqni qiladigan bitta ish sababi qoldi. Bitta sabab qoldi. Nima edi u? Jim o'tirishdi. Oxirgi sababni ham qilishdi. Alloh najot berdi. Mushriklar g'orga kirmadi ham, engishib qaramadi ham, tushib ketishdi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib borib oldilar. Demak, birodarlar, yana qaytarib aytaman. Biz maqsadimizga yetish uchun qiladigan sabablarimiz ichida 100% rezultat beradigan sabab bo'lmaydi. 100% rezultat Allohning xohishi. Asarlarda keltiriladi,
Men akala turaba faqat aana ala qatli nafsihi. Kim tuproqni yesa o'zini qatliga ko'mak beribdi. Qo'lingizdagi olmani yuvmasdan yeyishingiz ham mumkin, yuvib yeyishingiz ham mumkin. Yuvma yesangiz kasal bo'lishi ehtimoli bor. Yuvsangiz shu ehtimol kamayadi. Demak, yuvmaymiz. Man akala fakihatan duna yagsilaha faqat aana ala qatli nafsihi. Yana asarlarda keltiriladi. Kim mevani yuvmasdan yesa tahqiq o'zini qatliga yordam beribdi. Haqiqiy mutavakkil banda sabablarni qiladi, lekin ularga suyanmaydi, ularga ishonmaydi, ulardan umid qilmaydi. Umidni kimdan qiladi? Allohdan qiladi. Mana shu yerda bir misol aytamiz, voqei, realni bo'lgan voqea. 2017-yilgi yozgi olimpiada o'yinlarida 4 100 estafetasi bo'lgan. Ya'ni 100 metr masofani 4 ta odam yuguradi. Birinchi odam yugurib turib 100 metrga sherigiga tayoqchani beradi. U olib yana 100 metr yuguradi. 100 metrdan keyin ikkinchisi, uchinchisi oladi, to'rinchisiga oladi. Xullas, oxirgisi birinchi yetib kelsa nima bo'ladi? Musobaqada yutadi. Endi ana shu yozgi olimpiadada 2017-yil olimpiadada ana shu estafetaga Yaponiya, Turkiya, Angliya, Amerika va Yamayka jamoalari chiqishdi. Hammasi o'zini yurtidagi eng tez yuradigan odamlar. Ana shu Yamaykani jamoasida Usain Bolt bor. Shuni o'zi kim ikkinchi o'rinda oladi deyishlikka sabab bo'ladi. Tushundingizmi? Ikkinchi o'rinda kim olishligi haqida gap ketadi, birinchi o'rinda yopib qo'ydi hamma. Chunki bu Usain Bolt jismonan tuzilishi, yaralishi daqiqa baquvvat, baland bo'yli, juda tez yuguradi. Bir necha marta jahon masalan rekordini yangilagan tez yugurishi bo'yicha. Hamma ikkinchi o'rinda kim olishini kutyapti. Birinchi o'rinda masalasi hal bo'lgan. Bu odamlarning rashoti. Xullas, hamma o'sha Usain Bolt'ni birinchi bo'lib kelishligini, Yamaykani birinchi bo'lishini kutyapti. Hamma kameralar Usain Bolt'ga qaralgan. Bayaqa kelib turib, tribunaga qo'lini shunday ko'tarsa, hammasi baqiryapti, xursand bo'lib. Qolgan yugurayotganlarga parvo ham qilmayapti kameralar ham, muxlislar ham. Hammani fikri xayoli kimda? Usain Bolt'da. Xullas, boshlandi estafeta. Usain Bolt oxirgi 100 metrni yuguradi, 4-chi bo'lib. Shu yerda choldi, topir-tupir yurib ketishdi. Xullas, uchalasi haligi 4-tani 3-tasi yugurdida, oxiri hammasi o'zini 4-chi odamiga berdi. Mana endi Usain Bolt oladida, shunaqa yuguradi, uchadi, qolganlarni qoldirib yuboradi. Undan burunki 3-ta sherigi qanaqa natija bilan kelganiga muhim emas. Shuni qo'liga bersa bo'ldi. Bu nima qiladi? O'zib ketadi hammadan. Haqiqatan 3-chi odam kelib tayoqchani berdi qo'liga. Usain Bolt oldi, razg'onda oldida 10 qadam tashlagandan keyin shat toyi tortib qoldi-yu. Endi haligi ikkinchi kelish kerak bo'lgandan baxtiga ishonmayapti. 10 qadam tashadi, shunda oqsada to'xtab qoldi, narigilar birinchi o'tib ketdi. Ana, kamandamizga palonchi o'yinchini olib keldik. Endi to'shni nima qilamiz? Bekalarni 5-tasini aytibsiz. Ana, palonchini varatamizga qo'ydik. Endi to'shni nima qilamiz? Yutamiz. Bekalarni 5-tasini aytibsiz. Nima demoqchiman bu bilan, birodarlar? Insonlar ko'zlagan maqsadlarini 100% ularga olib kelib beradigan 100%lik natija bo'lmaydi. Insonni qilgan sababi sabab xolos. Natijani kim beradi? Hattoki 30 yil, 40 yil mashina bozorida savdo qilib yurgan, mashinani ikki chiqirgacha bilgan odam bir kun keladida ulangan mashinani olib qoladi kuzubi. Kuzubi ulangan mashina. Qanaqa qilib ko'rmading desa, kim bilsin, og'ayni qara shuna bo'lib qopti-da. Bo'lgan shu narsa bir amatda. O'zingiz ogohlantirgansiz, mana qilma, mana qilma, mana bo'ladi degansiz, xuddi o'sha xatoni o'zingiz qilgansiz. Shuning uchun hikmatda aytiladi: "Inna Alloha ida ahabba infada amrin salaba kullazi lubbin lubbahu." Agar Alloh o'zini bir xohishini amalga oshirishni xohlasa, ana shu aql egalaridan aqllarini olib qo'yadi. Qopga tushadi, muammoga kiradi, keyin aqlini qaytarib beradi. Qarab tur, shu ulungan narsani olyapman deydi. Shuning uchun birodarlar, la yanfa'u hadarun min qadari.
qadardan hazar foyda bermaydi. Taqdir qilinganmi? Hazarda foydasi yo'q. Sizning qilgan harakatlaringizning foydasi bo'lmaydi. Xulosa, biz ko'zlagan maqsadimizga oboradigan sababni qilamiz, zo'r qilib qilamiz va sababni bo'lgandan keyin Parvardigor, hamma narsa seni qo'lingda deymiz va undan keyin nima bo'lsa rozi bo'lamiz. Mana shu rozilik bu saodat deyiladi, birodarlar. U natija sizga yoqadimi, yoqmaydimi, nima bo'ladi u? Allohning xohishi bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, agar biz o'zimizni harom ishlardan to'xtatmasak, Allohning buyurgan farzlarni bajarmasak, sabablarni qoyim qilmasak, hargiz Alloh taoloning nusratiga, madadiga erisha olmaymiz. Har bitta inson o'zini ilmiga ishonadi, hunariga ishonadi, oshnog'onasiga ishonadi. Tolib imtihonga kirib ketyotib, yaxshilab tayyorgarlik ko'rdi. Kechasi bilan uxlamadi. Bir necha kun qattiq mehnat qildi. Yaxshi baho olishiga aniq ishonadi. Yana qaytarib aytamiz, o'ziga ishonadi. Va mana shu ayni hamoqat bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deymiz. Sengagina ibodat qilamiz, sendangina so'raymiz. Birodarlar, suv cho'ktirmaydi. Allohning xohishi cho'ktiradi. Pichoq kesmaydi. Allohning xohishi kesadi. O't kuydirmaydi. Allohni xohish kuydiradi. Birodarlar, biz muvahhid musulmon sifatida sabablarni qoyim qilamiz. Natijani Allohga tavakkul qilamiz va undan keyin nima bo'lsa, alhamdulillahi robbil alamin deb rozi bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.